Odam uchta Ha, chiqsin. nima? Voy, qani? Ana qizim, voy. Voy, aka bu. Qanaqa qizim? O, jonim. Yaxshi oldingmi? Nima qara? Ko'p bolalarning ichida qanaqa ajratasan buni? Hididan. Atir sepadan. Sigaret chekadi. Oo! Jonim, sizga Sanam. Voy, rahmat, asalim. Bo'ldi, bo'ldi, rahmat. Nechta qizim unaqa dema. Yuring, Asal. Yo'q, rahmat. Qani, sizga o'xshaydimi? Manga o'xshaydi. Voy, jon, yuring, rasmga tushaylik. Ol. Aka, san bundan o'tiring. Bundan sanga emas, qoch. Ol. Siz Jonim, kecha gap qilgan. Срочно 400 dollarga ukam mashinasi bo'ldi. Ay, jon, anaqa. Eshitdim men. Voy, ma. Voy. Namuncha chiroyli bu, ha? Ko'rdingmi? Shu chiroyli bilmagan ekanman. Ay. Voy. Jonim, gaplashamiz. Voy, bilmagan. Voy, mashina yonib ketdi. Au, o'ziniki.